Qaranglar, пиздюк chalar. Kosinusga sinusni qo'shib, sinusni ayirsak, Shokir ko'tanak javob beradi. Блять, тупой misan, jalab? Sinfdan ko'tingni olib chiq, нахуй. Mezazoy va gemoroy davriga Shokir, shovqin qilmasdan jim quloq sol. Shoshmang. Nima? Oypat, 20 dan 5 ni ayirsak necha bo'ladi? 10 bo'ladi. Noto'g'ri, to'poy qancha? Shokir. A, a, a. Недогон, блядь. G'opir. 9 ta. Biz seni og'zingga nechta sig'ish haqida gapirmayapmiz. Biz 20 minus 5 haqida gapiryapmiz. Qani bolalar, kim biladi? Anvar, 20 minus 5. Ha? Yop hey og'zingga uray. Bolalar, 20 minus 5. Sen пиздюк chalar 10 sinf bo'ldilaring, блядь. Xo'p, qaranglar, agar G'opir 20 ni og'ziga solgan bo'lsa, keyin 5 ta erkak ni chiqarib olsa, G'opirda og'zida nechta qoladi? 15 ta. Rostdan shuncha siqadimi? Ha, javob to'g'ri. Va nihoyat, bo'larkan-ku mana. Bolalar, oxirgi savol. Shokirda oilasida ikki kishi, ya'ni dadasi bilan oyisi bor edi. Keyin u avariyada dadasidan ayrildi. Shokirda necha kishi qoldi? 1. Bitta. Bitta. Javob to'g'ri, Shokir. Dadangni пиздец i chiqdi. Meni ismim Shokir. Seniki nima? Hozir biroz bosimni his qilasiz. Hechqisi yo'q, hammasi joyida. Siz o'zirdingiz-ku. Ko'tangizni qisib yoting. Sizga hammasi joyida dedim. Borgim kelmayapti. Lekin borishim kerak, yoqmayapti. Lekin majburman. Xohlamayman. Hozir o'rtoq xotinimdan so'ray qani. Ey, onasi. Ha. O'rtoqlarim yig'ilib choyxona qilishayotgan ekan. Men ham borib kelsam, qarshi emasmisan? Yo'q. Точно qarshiliging yo'qmi? Yo'q, ketavering. Bir soatga qolmay qaytib kelaman lekin. Yaxshi. Aniq hammasi joyidami? Farqi yo'q, ketavering. Qaytishimda biror narsa olib kelaymi? Shokoladmi, мороженое mi, nima yeging kelyapti? Yo'q. Borolmayman, do'st. Xo'sh, sizning o'zi javoblaringiz chiqdi va sizga yangiligim bor. Shoshmang, doktor. Biz o'g'il yo qizligini bilishni xohlamaymiz. Ohoho, mayli. Homilangiz nobud bo'lgan. Sizga yomon yangilikni aytishdan afsusdaman. Xotiningiz endi o'zi qimirlay olmaydi. Endi u hayotini oxirigacha parvarishga muhtoj bo'lib qoldi. Yo xudoyim. Yo'q, hazillashdim, u o'ldi. Shokir, давай, maktabga kechikyapsan. Yo'q, ishontira olmading. O'rningdan turib maktabingga tezda ko'tingni olib bor. Oh, oyi, men kasalman. Maktabga borolmasam kerak. Oyi? Eshitmaganga olasizmi? Oyi! Kasalman deyman. Xo'sh, nima qilishim kerak endi? Xohlasang bor, xohla borma. Menga farqi yo'q. Bolajonim, ketyapman bolam. Nima bo'ldi, o'g'lim, kasal bo'ldingmi? Bugun maktabga borish haqida xayolingga ham keltirma. Sen to'yib dam olishing kerak. Men muallimingga telefon qilib o'zim gaplashib qo'yaman. Nima yeging kelyapti? Osh, manti, somsa, chuchvara. Bilasanmi, hammasini tayyorlayman. Sen yaxshi bo'lsang bo'ldi, bolajonim. Sen necha yoshsan? 25 yoshda. Yey, yo'q. Ha, biz qariyapmiz. Biz qariyapmiz dedingmi? Tushunmadim. Ha? Biz? Xo'p, unda sen necha yoshdasan? Men endigina 19 ga to'ldim. 2006larning butun hayoti oldimda turibdi. Ko'rmayapsanmi qanchalar kuchga to'lganman? Balki miloddan avvalgi 2006-yildirsan. Tushunmadim. Sen menga hazil qildingmi Блядь, hozir? nega buncha Berkina katta sen qo'lni ko'rinasizlar? voy. Hechqisi yo'q, men siymoqchi emasdim. Nima deding? Men siyapman deyman, sen tualetimga kirding. Demak, bu seni Ha, sen meni uyimdasan. Birovlarning shaxsiy chegarasini hurmat qilmas ekansan. Men boshqa joyda suza qolaman. Qanday jur'at qilding? Tezda o'g'limni xonasidan chiq. Bu begona amaki kim dada? Просто ko'zingni yum, o'g'lim. Agar sen uni ko'rmasang, u senga zarar yetkaza olmaydi. Bundan-da ahmoqona gapni eshitmagandim. Endi xursandmisan? Sen uyimni tinchini buzding. Men shunchaki baliqlarni tomosha qilgani tushgandim. Mana gap qayerda ekan. Demak, sen dushdagi yalang'och xotinimni tomosha qilmoqchisan. Bilasanmi? Men hozir baliq melisasiga telefon qilaman. Va nihoyat, men buni uddalayman. Men o'g'il bola bo'lib tug'ilsam kerak. Нихуя, biz boshqa joyga ketyapmiz. Nima?